bit of gasoline. Welcome to another crime scene. Get a little bit of gasoline. Welcome to another crime scene. Danilo Mas fakat Fransa Benzema Puti Kamanda Sizona Aljabr Alfonso Davies Bekake Yakşı Yakşı 85 plus 10 Barabar x0 Portugalya Pufa Faza Eta ti Heyo hangi salam sizler bilan Zeca Games Çabarat Somsa Kvadrat Bugün sizler bilan her zaman bir de FIFA oynayışta devam etmez. Bugün başka çarak content oladı. Bugün Ceval Dinyon videosu çıkmaydı. Bugün sizler bilan Open Pack klamız. Öz Ultimate teamimi yangilashim kerak. Yangi kartochkalar chiqqan o'shalarni sizlar bilan birgalikda chiqarishga harakat qilamiz. Bo'lmasam boshladik. Do'stlar, bunaqa video kanalimizda oldin ham chiqqan. Men Shomurodovni kartasiga donat qilib chiqarishga harakat qilib ko'rganman. Hozir yangi kartalar qo'shilgan. Kumirlar, Futis va boshqalar hammasi 98, 97 bo'yotdi. O'shalarni hozir o'zimni ultimate teamimi, ultimate sostavimni yangilashim kerak. Shuni sizlar bilan birgalikda open pack qilamiz. Hozir bo'lmasam boshladik. Sizlar videoni boshlashdan oldin like tugmasini bosib qo'yinglar. Agar sizlarga mana shunaqa kontent yoqadigan bo'lsa, men ko'proq chiqarishga harakat qilaman. Juda ham ko'p o'ynayman bu ultimate teamni. Buni lekin videosini chiqarmaganman. Agar sizlarga yoqadigan bo'lsa, chiqarib shunaqa kontent ham qilishimiz mumkin. Hammasi sizlarga bog'liq. Xo'p, akalar, boshladik bo'lmasam. Do'stlar, birinchi pakni ochishdan oldin like tugmasini bosgan bo'lsanglar, shuni tekshirib qo'yinglar. Like albatta zarur. Bunaqa kontent uchun xudo xohlasa birinchisi hozir 6 ta narsa beradi, bittasi redki, ya'ni noyob narsa beradi. Ketdik birinchi pak. Shashvar berdi akalar, shashvar. Boshlanishi yomon emas. Boshlanishi yomon emas. 82 rating. Mana shunaqa anaqa ujr men bilaman-da, shu anaqalardan nima deydi, chiqib kelayotgan narsalardan sizlar o'tkazib yuborsam xafa bo'lmaysizlar. 81 plus 81 plusdan 2 ta beradi. Biz 90 ga harakat qilishimiz kerak. 90 plusga harakat qilishimiz kerak. Mana Rasvo, Rasvoi Jahon degan. Ibrahimovich deganmida. Aytdim-ku. Rasvoi Jahon kartalar tushyapti. Bular hozir aktual emas. Mayli, kerak bo'lib qolar anaqa bir narsa qilishimizga kerak bo'ladi bu. Endi qizig'iga keldi. 85 plus. Endi bu yerdan hozir seriozni karta chiqarishimiz kerak. Seriozni karta chiqadi, xudo xolasa 2 ta 85 plus. Pogdali. Opa. Komanda sezona Braziliya, Bremer. A Danilo ekan. Juventus. Mayli, mayli. 89. Hozirgi kunda aktual emasda akalar, bizga qizil kartalar kerak. 87 Magnan, yaxshi. Italiyaga sayohat qildik. Qizil kartani chiqarishimiz kerak. Oy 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 oy. Endi bu yoqqa seriozni to'xtanglar, to'xtanglar. Mana yerda 3 ta 84 plus ochib yoramiz. 3 ta 84 plus. Rasvo, Rasvo. Kim chiqadi bu yerdan? Fizik. Fizikini g'ingar degan. Chizik g'ingar. What? Yaxshi dublikat emas, dublikat bermayapti. Yaxshi bu. Dalshi. Dalshi bo'lishi akalar. Dalshi bo'lishi. Qizil karta. Ha, rasvo. Qizil karta chiqish kerak-da akalar, qizil karta. Shashvar ham beraman. Mana dublikatlar boshlandi. Keyingisi. Yaxshi karta ber, iltimos. Ha, yana rasvo. Kim bo'ldi bu? Milinkovich Savich. Oy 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 oy. Dublikat. To'rtta kartamiz qoldi. Keyin keyingisi. Ha, yana mana shu sariq bo'lmasi kerak-da akalar. Germaniya. Kim bo'ldi bu? Trefo. Trejo. Yobani kakos. Faqat dublikat. Finali. Davay, davay, davay. Opa. Braziliya. Sop. Kazimiro. No, Kazimiro'nun dadası bu. Kazimiro çıkan diye mi yaxshi bo'lardi. Rating is albaran proq. Kim bu? Shukri. Do'stlar, 85 plusdan 10 ta o'yinchi bu yerda endi takoy seriozni o'yinchi chiqish kerak. Boshla. Davay. Opa, komanda sezona. Kim bu? Avstraliya. Goodwin. Goodwin. Ay. Zor oyuncuya o'xshaydi, lekin shashvar akalar. 98 scores.
Men de bor da kamida bu. Wow, devor gilaring keladi, lekin bular hozir temada emas da. Yaxshi, yaxshi. Yo'q shu. Zinchinka. Sotishimiz kerak bularni. Yaxshi, yaxshi. 85 plus 10 barobar x0. Davay, bu safar ham bitta qizil qiziq qizarsin. Komanda sezoni. Avstraliya, Shveytsariya yana Goodwin. Orqangdan nima bor? Orqasidan nima chiqar ekan? Qizil karta bersin. Qizil karta, iltimos. Qizil. Qizil. Ha, deyish kerak, lekin rasvoda bu kartalar hammasi. Bu kartalar hammasi rasvo. Mayli, amallaymiz. İkkita Gomer bilan Goodwin. Gomer bilan Goodwin. Senlarda nima qilsam ekan? Do'stlar, bizga mana shu kartalar kerak-da. Benzema 99, mana shu kartalar kerak. Mana shu kartalar kerak. 92lar yaramaydi o'zi bizga. Do'stlar, bo'lmasam davom etamiz. Hozir 4ta 87 plusdan 4ta 87 plus ichida anaqasini bittasini tanlab olishim kerak. Pik bu. Pik 4talik pik. Pognali bo'lmasam. Yaxshi o'yinchi ber. Iltimos, yaxshi o'yinchi ber. Bu uje PlayStation dagi akkauntim. Saliba, Kulumani. Tak, bizga forward bu yo'q. Salibani olamiz. Forward kerak emas bizga. Forwardim bor. Salibani olamiz. Okay. Yaxshi. 87 plusdan 92 ga. İkinci pik 81 plus yana 4'te. Yaxshiroqdan ber. Rasvoy Jahon akalar, Rasvoy Jahon bu FIFA meni yomon ko'radi. Ancha bo'ldi-da o'ynamaganim, o'shaning uchun. Tak, pognali yana dalsh ochamiz. 12 tadan ichida 3 tasi redki, ya'ni Gollandiya. Xatabor, ha bo'ldi dublikat. Xatabor degan chiqdi. 12 tadan ichida 12 tasi hammasi 12 ta sotiladigan. Davay. Yaxshi o'yinchi. Yaxshi o'yinchi uchun tarix bo'lmay, iltimos. Italiya, Varatar, Donnarumma. Donnarumma menda bor-ku, bu Donnarumma bor-ku menda. Orqasi to'la loylar. Orqasi to'la loylar. Mayli, yo'q. Dalishi davom etamiz. Dalishi. Kengisda yaxshi. Yaxshi narsa chiqarishga harakat qilishim kerak-da men akalar. Tastatni kuchaytirish kerak. Ikkitadan bittasi redki. Sarık bo'lma faqat, sarık bo'lma. FIFA'ni tushunadiganlar, aka ochayotgan pakizni qarang deyapsizlar, bilaman. Davay, davay, davay. Yana sotiladigan 6 tasi boshqacha. 80 plus. Oo, si, sarık bo'lma. Ispaniya PFA, Marquinho. Marco Asensio, Marquinho, işte Marco Asensio. O bularni ko'rib-ko'rib уже ko'zim yaxshi dublikat bermadi. Ko'rib-ko'rib ko'zim ko'r bo'lib ketdi. Iltimos, please, bittasi redki ekan. O'sha bittasi kim bu? Ispaniya. Stop. What? Qiz bo'lami bu Vera ekan. Vera. Vera ismli qizga yuborib qo'yinglar. 83 plus bitta. İçiden yaxşı, yaxşı çıx, yaxşı çıx. Sarıq bo'lma. Toy, Varatar, Bonjua. Toy, toy o'xshamaydi lekin bu. 83 plus 84 bo'lgan. Mayli. Nolmaymiz. Chiqib qolar bizga ham Pele. 81 plus 2 ta. Pele. Pele bunaqa sarıq bo'lib chiqmaydi. Uf. Kim bu? Uribe. Uribe. Churip. Churip degan qarichalab so'z bor. 81 plus 81 beradi-da bu. Futbol meni yomon ko'radim akalar. FIFA meni yomon ko'radim, bilmayman. Mana sariq tochilich. Sotiladigan ekan bu. Davay, 7 ta redki. Braziliya forward. Kunha. Akuna Matata chiqdi. Akuna Matata.
Buri iken bu. Duplikatlar. Tolla duplikat. Hakuna Matata bor ekan bizda. Yana bu sarık. Sarıklardan yaxshi chiqyapti. Sarık paklardan yaxshi chiqyapti. Brazilya. Sizi. Bremer. Yana Danilo. Opa. Kıvardın. Kıvardı bu şu bu Danilo. Satladıgen bu. Satladıgen bu akelak. Satamız. Boyup gettim mi? Mal keyin sizlarni sotaman men buni. Menga Danilo kerak emas, taxir. Bitta redki davay. Iltimos yana bitta. Yana bitta. Komanda sezoni. U. Braziliya Juventus emas faqat. Gabriel Stefaza. Faza. Это ты? Faza. Fazaroq tushdi. Bor ekan menda bu. Kamiga. Kamiga bor ekan da bu. Baza bor ekan men. Tak 84 plus 3 ta. 84 plus 3 ta. Uh! Portugaliya, PFA, Ronaldinho. Yota. Yota. 99 skorus. Orqasida. İltimos orqasida qizil karta bo'lsin. İltimos orqasida qizil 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 qizil. Qizil ichida qizil. Kızıl. Ha barraga. Yota. Normalni. Sipitsa. 10 bitta 81 plus. Davay. Yana bitta. Kızıl. Kızar. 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 Futis yok. Yana şu. Danilo mas fakat. Fransa. Benzema. Ben Yedder. Ben Yedder. Acayip. Hozir kunda aktuallimi bu, aktualli emasmi bilmadim. Arlof. Temri kelma tushdi. Almada. Qancha turadi bu? 50 ming ekanmida. 25 ming ekan. Shashvarda bu shay. 3 oy oldin tushmaysan menga. Bora kelma. Bu qancha turadi? Kumir tushdi. Kumir. 25 ming bu ham. 20 mingga ham olsa bo'lar. Aa, 3 oy oldin tushganingda qimmatroqqa sotardik lekin. 85 plus 2 ta. 85 plus 2 ta. Qizil, qizil, qizil. Qizil kartochka ber, iltimos. EA Sport. Kompala Matata. Manda, manda. Chelsea'da manda. Chelsea'dagi manda tushdi menga. Manda edi, manday. Arso Palisano. Obbo seni nima qilaman ekan endi Arso Palisano. Yobani kakos. Arso Palisano nima qilamiz endi buni? Do'stlar, Arso Palisano'ni bir narsa qo'yardim, yoq bu yoq qo'yardim. 10 ta 85 plusdan 2 ta 10 ta pakamiz qoldi. O'shani ochamiz. 2 ta 10 ta redki, hammasi redki, hammasi, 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 hammasi. Davay. Qizil kartochka. Qizil kartochka. Qizil. Futi, futi, futi. Komanda sezona. Angliya. Tottenham Kane. Kane'ge karşı Cavaldinho salışı atıp tük. Menge Kane şu yaptı. Bitti kanakası ge bu kanakası ge. 95 Kane. Yakşı. Orkası ge kızıl kartışke yaşıngan bosun. Orkası ge kızıl kartışke. Kızıl futi futi futi. Futis. Futis. Come on. Şunca kartta Campbell'ın barku menü. Obbo kakose. Yana bitti yasiyimiz mi diyeyim anda. O Campbell'ın bor. Keyin tüştü. Ballık tüştü. Kumirler tüşü yaptı yu menge. Kızıl kartışka tüşü adı. Tuşunu. Gönlüm sizi yaptı. Dostlar Campbell'ını yok be kovardım. Hazır 87 plus'tan 4 tane oyuncudan bir tanesini tanıyımız. 87 plus. Hazır bana şu yerde Puti tüşü adı akeler. Puti. Sen beni kutu yapam. Ben seni kutu yapsam. 87 plus. Kettik. Kızıl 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 kızıl. Alfonso Davies. Bekake. Bekake. Come on. Alfonso Davies işte. Zor kartışka masku. Fazla narxini ko'rishmi bunu kanchaga. Narxini ko'rish kerak buna kerak. Narxini ko'rish kerak.
Menimcha narxi tushmagan buni. Tezda ko'rib olaychi. Alfonso Davis. Lekin buni yaxshi kartalari ham chiqib ketganda Alfonso Davis aytayapman-ku. Alfonso Davis 92. 13.000. Muhtar qancha turar ekan Muhtar? Muhtar qimmatroq bo'lsa shuni olamiz deymanda. Qani Muhtar 13.000. Kelasi bir xil ekan axir. Alfonso Davis olamizda boshqa iloji yo'q. Skorsini qaranglar, skorsda. Levi Zashnikka bu bilan komanda tussa bo'ladimi kam? Bilmadim hozir. Bilmadim. Edi suda Alfonso Davis. Oxirgi 85 plus 10 taligimiz qoldi. 85 plus hozir qizil kartochkaga chiqdin endi. Chiqsin, baribir sotib olamiz deganda 85 plus. Davay. Puti komanda sezona. Aljabr Salah. Ayanda bende kondu soho. Salah nağın görekçi. Salah 71.000, 80.000. Normalde hazır yanda az yine kaldı FIFA 24 çıkışıya. Salah çıktı. Arkasından burnuma yaşırıngan bosun. Puti. İltimas. Puti. Arkasından. Harikayın yana çıkıp aldı. Hissiyen çıktı. Harikayın. Nihayette yakşı pak. Kogenler baldı ama kımmat duradı bu baldı ya. Hani koyukçu kımmat amaz bir 50 bin duradı tabi ya. Zor pakmaz ki. Oldu. Kursan buluş ki. Kursan bosayan boladı, bomasayan boladı da çünkü kızıl kartı düşmadı da. Futi düşmadı, futi. Futi. Eh. Dostlar, afsus ki kızıl kartı maşı kartalar düşmadı. Afsus ki hiç kaçan düşmagen menge, pele umuman düşmagen. Kuduk olası da keyingi videolarını kütünler. Eğer sizlerge maşı naka open pack content yoksa, komentariyada yazıp olayınlar. Keyingi videolarda şu naka contentlaram koşuşumuz mümkün. Sizlerge yokkan bosa like tükmasını bozuzlar. Sizler bilan Zeca Games buldu. Uzdaran yansıranlar. Hammaga hayır. Get a little bit of gasoline. Welcome to another crime scene. Yeah. Get a little bit of gasoline. Welcome to another